Köpçülük yaxşımısılar? Kaktus kanalı sizlarni qarshi oladi. Bir kuni bir o'quvchi mendan bundaq savol so'radi. Muallim, bizni söygen kishilarni hamroh qilib tanlashimiz kerakmi yoki o'zimiz söygen kishilarni hamroh qilib tanlashimiz kerakmi dedi. Men uningga ko'nglim tushsa uningga amal yo'q, ko'nglim tushmasa uningga texmo amal yo'q deb javob berdim. Chunki o'zim söygen kishini hamroh qilaman yoki meni söygen kishini hamroh qilaman deb tanlash basi mushkuldir. O yana mendan bundaq savol so'radi. Undaq bo'lsa, söygen kishi ulug'mi yoki so'yilgan kishimi deb so'radi. Men uningga söygen kishi ulug'dir. Chunki so'yish qarshi tarafga hadiya qilish, qarshi tarafga berishdan derak beradi. So'yilish qarshi tarafdan muhabbatga erishishdan derak beradi. Shuning uchun har vaqt söygen kishi so'yilgan kishidan go'zaldir, söygen kishi so'yilgan kishidan ulug'dir deb javob berdi. Chunki so'yilgan kishining qanday odam ekanligi noma'lum. Balkim u yaxshi odam bo'lishi mumkin, balkim u eshak bo'lishi mumkin. Chunki ko'ngil eshakka tushsa, qotanda yatmay amal yo'q. Xo'sh, bugungi mazmun mush yerda oyoqlashdi. Kelarki soniga ishtirok qilgaysiz.